Salam, mən ismim Abdulcan, yaşım 19-da, Toshkent Davlat İqtisadiyyat Universiteti buğaltıya təlim yönəlişi 2-ci bosh tələbəsindən. Hozirda Data o'quv markazida web dasturlash sohasida bir oydan beri tahsil olyapman. Hamma sohani o'rganishda va uni qila bilishda o'ziga yarasha qiyinchiliklar bor, lekin bu qiyinchiliklar endishda bu sohaga bo'lgan qiziqish asosiy rol o'ynaydi va men bu web dastur sohasini o'rganishda qiyinchiliklarni yengaman deb o'ylayman. Asl mutaxassisligim buxgalteriya bo'lganligi sababli va bu sohada tub burilish yasash maqsadida bu soha web dastur sohasini tanladim, chunki web dasturlash bilan buxgalteriyani birlashtirgan holda o'zimning buxgalteriya platformamni yaratmoqchiman. Avval boshdan bu sohaga qiziqishim bo'lgan va shu sababli 8-9 yillardan boshlab bu sohani o'rganishni boshlaganman, lekin ma'lum bir sabablarga ko'ra orada pauza bo'lib qoldi. Lekin hozir shu qiziqishimni maqsadga aylantirib bu yerga keldim. Hayotda bir narsaga erishish faqat motivatsiya kerak emas. Web dasturlash sohasida o'zingizda yetarlicha qiziqish bo'lsa, motivatsiya shart emas deb hisoblayman.